Bugun sizlar bilan o'rtoqlar 950 ming dollarga sotilayotgan joyi ko'ramiz. Chilonzor tumaniga keldik, 10-kvartalga. Xo'p, bu yo tarafda Atlasni biladi hamma Chilonzorlik. O'sha Atlasdan 200-300 metr mana shu obyektimizgacha bo'lgan masofa, tashqari taraf, oldi tarafini, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Stenka qilib qo'yishgan akalarimizni bog'cha uchun mana ko'rib turganingizdek 4 qavatli bino qurishgan ekan, podvali, 1-chi va 2-chi qavatlari. 10 sotuvli maydonga ega, binoni umumiy kvadraturasi 1656 kvadrat metr, har bir qavati shunda 414 kvadratdan bo'yapti. Hozir binoni ichini sizlarga qisqacha mana ko'rsatib o'tamiz. Qani ketdi. Asosiy kiraverish eshigi mana bu yoqdan bo'yapti. Okeylar, ko'pchilik bilaman, hozir ana yo'lni yuzidan uylarni olib bog'cha qilishyapti, lekin bog'cha uchun idealni variant qilib qo'yishibdi. Ichkarini ko'rib turganingizdek kattagina keng, buni bemalol stiliga moslab turib, xona-xonalarga bo'lib, interyerni remont qilsa bo'ladi. Mana ko'rayotganingizdek, ochiq holatda turibdi. 1-chi, 2-chi, 3-chi qavatlari, podvallari ham xuddi shunaqa yaxlit holatda. 950 ming dollar so'rashyapti. Chilonzor tumani 10-chi kvartalda joylashgan. Aynan mana shu obyektni egalarini raqamini qoldiramiz. O'rtada makler, realtorlar yo'q. Bemalol telefon qilib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olasizlar.